Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga nonushtaga tezgina tayyor bo'ladigan, juda ham mazali, to'yimli, bolajonlarimizga juda ham yoqadigan pankela tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Retsepti juda ham oson. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. İdişke 4 dana tuxumu çakvalıb. İçigi 50 gram şəkər. Bir çimdən tuz. Kəmro vanilin qoşamız. Bir yarım aş qaşıq əsal qoşıb. Vençikdə ərləşdirəmiz. Shakar erguncha aralashtirib, 180 gram unni birdaniga solib aralashtiramiz. Bu orada 1 choy qoshiq razrix ritilam qo'shib yuborib, yaxshilab aralashtiramiz. Yetmish mililitr illiq suvni ham quyib, 1-2 marta aralashtirib yuborib, ustini yopib 10 minutga tindirib qo'yamiz. Bilinchi pishiradigan tovamizni qizdirib olib, qiziganidan keyin olov pasaytirib, o'rta olovda xamirimizdan bir cho'michdan quyib pishiramiz. Tez pishadi. Har tarafi 1-2 minut davomida pishadi. Orqasini ham ag'darib qizartirib olamiz. Juda ham yoqimli, tez tayyor bo'ladi. Mana orqa tarafini ham ko'rishingiz mumkin. Bir xil qizaradi. Yengil bo'lib, mayin bo'lib pishadi. Hammasini shunaqa qilib tayyorlab olamiz. Ko'rganingizdek, juda ham oson, ko'p vaqt talab qilmaydigan, tez tayyor bo'ladigan nonushtalardan biri. Xohishingizga qarab, o'zingiz xohlagandek nachinkadan solib, dasturxonga tortishingiz mumkin. Katta kichigiga yoqadigan nonushta bo'ladi, ayniqsa bolajonlarimizga juda ham yoqadi. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilardim. Videom sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing. Kanalimga obuna bo'lib, ertangi videolarimni kuzatishda davom eting. Izohlaringizni kommentariyada kutib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'ling.